Tor uyda yashab charchadingizmi? To'rt xonali yangi kvartira olsam deb niyat qilib yuribsizmi? Unda mana bu uy aynan siz uchun. Ichidagi mebel, texnika, gilam, parda, konditsionerlari bilan birga qo'shib sotiladi. Remontlari идеальный, eng so'nggi zamonaviy uslubda ta'mirlangan. Kirasiz, yashaysiz, hech narsaga boshingizni qotirmaysiz. Санузел lari раздельный, bu uyga yana ham lyuks sharoit beradi. Lokatsiya zo'r, infrastruktura qulay, bog'cha, maktab, magazin, eko bozor, Safiya yaqin masofada joylashgan. Gaz, свет, suv, internet, Wi-Fi'lardan muammo yo'q. Kommunikatsiyalardan qarzdorlik yo'q. Hujjatlari joy-joyida. Kadastr hujjatlaridan umuman muammo bo'lmaydi. Qo'shnilari ahil, tinch mahalla. Uy egalari o'zimiz yashaymiz degan maqsadda remont va mebellarga ancha-muncha расход qilishgan. Ushbu uy remontiga hamda mebellarga qimmat, sifatli, yaxshi xom ashyolar ishlatilgan. Vaziyat taqozosi bilan hozirgi kunda zudlik bilan sotuvga qo'yilgan. Eng элитный rayonda joylashgan bo'lib, havosi tozaligi bo'yicha Toshkent shahrida birinchi o'rinda turadi. Shoshiling, hoziroq quyidagi raqamlar orqali egalar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'laning, без makler, uyni borib ko'ring, sizga yoqib qolishi aniq. Agar uy yoqsa, narx tepasida yana kelishiladi.